Bugun shu pechennikimni tayyorlab, arab o'qituvchimga olib bordim. Shunaqangi xursand bo'lib ketdiki, qo'ya olasizlar. Xullas, idishimizga elangan un, sariyog' solib, yaxshilab uqalab olamiz. Ketidan разрыхлитель ni ham solib, aralashtirib olamiz. Smetana, bitta tuxum sarig'i, shakar, vanilin shakari solib, qo'lga yopishmaydigan xamir qorib olamiz. Qorib olgan xamirlarimizni 10 minut tindirishga jo'natamiz. Tinib olgan xamirlarimizni 12 bo'lakka bo'lib, yana 10 minut dam oldirishga jo'natamiz. Bu orada начинка sini tayyorlab olamiz. Maydalangan yong'oq, shakar, варенье solib, yaxshilab aralashtiramiz. Tingan xamirlarimizni xuddi videoda ko'rsatilgandaqa qilib yoyib, o'rtasiga начинка solib, xuddi shu ko'rinishda tugib olamiz. Endi esa shu joyga yaxshilab e'tibor beramiz. Xamirlarimizni to'rga bo'lib, xuddi shu ko'rinishda pinset yordamida узор lar berishni boshlaymiz. Maqtanish emasu, qizlar, men pechenyedan boshqa narsa tayyorlashni bilmayman. Tayyorlaganimda ham naq opa dadasini tayyorlayman. Xullas, qizlar, bu pechenyeni ham узор ini o'zim o'ylab topganman. Qaranglar, qanaqangi chiroyli bo'lib chiqdi. Tayyor bo'lgan pechenyelarimizni listga joylab, pishirishga jo'natamiz. Pishib chiqqandan so'ng ustiga xohlasanglar shakar upasi, xohlasanglar sirop surtib, dasturxonga tortsanglar bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa, layk bosib, o'zingizga saqlab oling va menga obuna bo'lishni unutmang.